Abu, bugun sen uyingga ketmaysan. Sen shu yerda oshxonada qolasan. O'zi kechikib kelasan. Yana ishlarni vaqtida bajara olmaysan. Endi uyingga ketmasdan kechasi ham shu yerda qolib ishlaysan. Mana seni kuchugingni qanday ahvolga soldim. Agar biror shimlik qilsang, kuchugingni mana shu qozonga tushirib yuboraman. Ha ha. Voy do'stlar, qaranglar. Men sizlarga aytib beraman. Men shu oshxonada ishlayman. Men bu oshxonada oshpaz yordamchisiman. Lekin oshpaz meni uyga ketkazmasdan kechasi ham shu yerda qolib ishlashga majbur qilmoqchi bo'lyapti. Ustiga ustak meni kuchugimni u qafasga solib qiynab o'tiribdi. Do'stlar, menga bu yoqmayapti. Men bu yerdan qochib ketishim kerak. Menga yordam berasizlarmi? Давай, unda ketdik. Xo'p, biz mana bu yerdan sakrab o'tamizmi? Yo'q, sakrab o'ta olmaymiz do'stlar. Oshpazdan qochib ketishimiz kerak. Oshpaz menga ish bergan, to'g'ri, lekin kechasi ham men u yerda qolib ishlashga majbur emasman-ku axir, to'g'rimi do'stlar? Ikkisini bosamiz, yo'lni topishimiz kerak. Mana bu maxluqchani qaranglar. Maxluqchalar. Xo'p. Endi nima? Yo'limizni topishimiz kerak birinchi o'rinda. Nima deyapti bu supurunkilar? Yana, yana, yana. Yo'lni qayerdan topamiz? Jin ursin do'stlar. Yashirin biror bir knopkacha bo'lishi kerak-da shu atrofda. Men uni topishim kerak bo'ladi. Ha, mana eshikka yo'l ko'rsatib qo'yibdi ekan. Kirdik bu yoqqa. Vau, do'stlar. Mana bu knopkani bosishimiz kerak ekan. Mana bosdim. Endichi, vau, vau, vau. Abu, bu yoqqa kel. Mana do'stlar, yo'l ochildi. Ketdik, go. Abu, sen bu yerdan o'ta olmaysan. Men bu yo'llarni buzib qo'yibman. Oh my god, do'stlar, rostdan yo'llar buzilib qolyapti. No. Hay yaramas, oshpaz. Hay yaramas, oshpaz. Meni pastga tushib ketsin degan ekan. Mayli. Biz satuv o'tib oldik-ku. Ketdik. Endi yo'lni davom ettiramiz. O'ngga yuramiz. Wow, eshiklarni bosib tashladik. No ni bosamiz. Mana bu yerda reset debdi, reset. Nimani reset qilar ekan bu? Wow. Wow, nima bo'ldi? Voy, gamburgerni olib men qo'yishim kerak ekan. Men bu yerga qo'yaman. Dropni bosaman. Wow, do'stlar, mana o'ta oldim. Iye, mana buni ola olamanmi? Yo'q. Men borib mana buni ham olishim kerak bo'ladi. Ketdik. Go. Mana bu yerga qo'yaman. Dropni bosamiz. Do'stlar, yana bitta bizga nimadir kerak bo'ladi. Pomidorchini olib kelamiz. Pomidor meniki. Men oldim. Bolalar, reset, resetni o'shani bosinglar, qaytadan bo'ladi. Xavotir olmanglar. Mana do'stlar, pomidorchini. Oh no, pomidorni o'zi kamlik qiladi ekan do'stlar. Xo'p, menga bitta reset qilishim kerak. Reset bosamiz. Voy, hammasi olinib qoldi-yu. Bo'pti. Mana bu yerga bitta drop qilamiz. Mana bu nonni olamiz. Ketdik. Go, go, go. Qaytadan qo'yib chiqamiz ekan. Mayli, hech qisi yo'q. Ketdik. Gamburgerchamiz ustidan sakrab o'tamiz. Va pitssani olamiz. Ketdik. Pitsa, pitsa. Mana bu хлеб ustidan o'tamiz. Mana bu yerga dropni bosamiz. Ketdik do'stlar. Mana do'stlar, biz uddaladik. Ajoyib o'yin ekan. Va o'roq, o'roq bilan urib tashlayman. Bolda o yashirin yo'l ochmoqdaman do'stlar. Oshxonadan qochish o'zi bo'lmaydi. Mana shunaqa qiyin ekan lekin. Lekin men bu yerda ishlar edim, lekin menga dam bermasdan ishlatmoqchi bo'lyapti-da. Bu adolatsizlik-ku. Voy, oshpaz kelyapti. Oshpaz kelyapti. Qayerda qochamiz? Qochish yo'li shu yoqdamikan? Tag'in qurol olishimiz kerak emasmidi biz? Voy, oshpaz kelyapti haliyam. Oshpaz quvayapti do'stlar. Mana bu knopkani bosishim kerak. Buni ham bosishim kerak ekan. Mana buni ham bosishim kerak ekan do'stlar. Endichi, endi voy, voy, qo'lga tushib qoldim. Abu, Voy. Voy, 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 зато yo'lim ochildi. Зато yo'limni ochib oldim. Ketdik, ketdik. Oshpazjon, oshpazjon. Menga yetib ololmaysiz, oshpazjon. Oshpazjon, oshpazjon, qolib ketdingiz. Oh my god, o'zim ham tushib ketdim-u. Voy, endi men pastga tushishim kerak, yo'q, tepaga chiqar ekanman. Wow. Tepaga chiqaman. Bu yoqqa sakrab o'tar ekanman do'stlar. Hop, X bosib, yo'q, X bosish shart bo'lmadi. Hop, Robux degan братишка men bilan yaxshi hamma o'yinlarda qo'shilib o'ynayapti. Robux shunaqa o'ziga yozib olibdi. Maylida. Voy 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 voy, ketdik, ketdik, ketdik. 10 ta tavadan bittasini oldik. Tova, tova, сковородка. Kim nima desa deversin. Menga farqi yo'q. Unaqasiga ham, bunaqasiga ham yetaveraman. Hop, bu korobkachalar nima qilyapti bu yerda? Korobkacha bilan ishimiz yo'q. Biz narvondan chiqamiz ekan, korobka shunchaki chalg'ituvchi ekan. Voy, kalmar o'yinidagi askar. Qochdik, qochdik. Tepaga chiqamiz. Hop. Xo'p, bizni bu yerda nima kutmoqda? Hoppa. Bu nonni? Non yedikmi? Non nima qilamiz ekan? Hop, yo'lni davom ettiramiz. Voy, tepada gamburger bor ekan. Uni ham olamiz. Ana gamburgerni ham oldik. Xo'p. Bu yerda nima bor? Do'stlar, pitsa bor ekanmi? Wow, pitsani ham paqqos tushirib olamiz. Hop, bu yerda nima bor ekan? Voy, tava bor ekan. Bo'ldi. Yo'lni topdim do'stlar. Yo'l tepaga. Bizni bu yerda qiladigan ishimiz qolmadi. Endi дальше tepaga davom ettirib ketsak bo'ldi. Voy. Mana kalit. Voy. Kalitni olmabman do'stlar man. Kalit qayerda ekan endi? A, mana kalit. Do'stlar, ko'rdilaringmi? Shirinliklarning ichida kalit yashiringan ekan. Bo'ldi. Ketdik. Go, go, go. Hop. Bizni bu yerda endi nima kutayotgan bo'ldi? Voy, tezligim oshib ketdi. Ketdik. Go. Wow, wow. Ketdik. Yo. Voy, voy, voy. Voy, voy, voy. Voy, voy, voy. Do'stlar, do'stlar. Wow, do'stlar, ko'rdilaringmi? Endi lazerli to'siqlar bor. Lazerli to'siqlar. Voy, voy, hozir tegib ketadi menga. Men bu yoqqa chiqishim kerak ekan. Voy. Voy, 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 voy. Tezligim yo'qolmadi do'stlar. Voy, pitsa. Pitsa nega kerak ekan a? Voy. Bular nimaga kerak ekan? Yo'limiz shu yoqdamikan? Vau, do'stlar, tezligimiz o'zimiz bilan qolib ketdi. Yaxshi. Hop, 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 hoppa. Mana endi tezligimiz yo'q bo'ldi. Bitta ko'raylikchi, yana tezligimiz oshamikan? Yo'q, oshmadi boshqa. Ketdik, ketdik. Давай, давай, Robux shu yoqqa yuraver. Yaxshi братишка. Voy! Onaxonmi? Yo'q, oshpaz o'zi-ku. Bizni ko'rib qolmasa bo'ldi. Tezroq, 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 tezroq. Voy, voy, oshpaz. Lekin mana bu tuxumni ham olishim kerak edi. Tuxumda nimadir. Oh my god. Oshpaz, oshpaz. Voy, oshpaz. Mani tutib oldi. Oshpaz. Voy, oshpazga yaqin kelsa o'zi tamom ekan. Xo'p, do'stlar, biz nima qilamiz? Oshpaz izidan boramiz. Oshpaz bizning orqasidan borsak ko'rmay qoladi. Yaxshi. Mana shu xonaga kirishim kerak. Security, xodimlar xonasi. Bum, bosdik buni. Buni bosgandan keyin nima bo'ldi? Voy, eshikni yopib qo'ysam bo'lar ekan. Xo'p, buni bosdik, mana bu eshik ochildi. Ajoyib, ajoyib. Endi bu eshik ochilgan bo'lsa, bizda сковородка bor. Bo'ldimi? Shu uchun kirdikmi bu xonaga? Voy, qaytamiz o'zimizga. Xo'p. Unda nima qilamiz? Xo'p, qaysi eshikni biz uchun ochib berdi bu knopka? Hozir bilib olamiz, hadi. Hozir, a, mana bu eshikni ochibdi, to'g'rimizdagini. Ketdik, go, go, go. Yo, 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 do'stlar. Biz kuchukchamizni ham qutqarishimiz kerak, esdan chiqibdi. Kuchukchani qutqarishimiz kerak. Yo'q, tushib ketdim do'stlar. Voy. Ha, yo'q. O'zi bu yo'limiz ekan. Tushib ketgan joyimiz yo'limiz ekan. Behruzchik bizni oldinlab ketdimi yo biz o'ynayotgan joyga shartta qo'shilib ola oldimikan, a? Mayli. Hoppa, hop, yaxshi. Ketdik. Go, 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 tushib ketaman, tushib ketaman. Shamol eslayaptimi? Oh, no, tushib ketdim. Qaytadan. Ketdik, boramiz yana. Yana tepaga chiqamiz yana. Hop, hop. Yaxshi. Ketdik. Yaxshi, biz shamolga qarshi kurashamiz. Shamolga qarshi kurashamiz. Robux, u meni kutib turadi, men ham uni kutaman. Do'stlar, shunaqa. Sizlarga yaxshilik qilganlarga sizlar ham yaxshilik qilinglar. Yaxshilik qilmaganlarga ham qilaveringlar, lekin xo'pmi? Keyin ulardan sizlarga qaytadi. Qaytmasa ham mayli do'stlar. Zato yaxshi odamni ishini qilgan bo'lasizlar. Ketdik. Go, go, go. Mana bu yog'och ustidan yuryapman. Endi buni ustiga chiqdim. Endi bu yoq, yo'q, yo'q, tushib ketishga qoldim. Wow, endi bu yoqqa o'tamiz. Ketdik, ketdik, ketdik. Yaxshi. Hop. Hoppa. Ey, tushib ketaman, tushib ketaman, tushib ketaman. Voy, o'tib oldim. Yaxshi, do'stlar. Oson bo'lmayapti, o'ziga yarasha qiyinchiligi. Blue, red. Ko'k yo qizil, qaysi biri? Ketdik, ko'kdan keta qolamiz. Oy, vo. No, voy, do'stlar. Ha, farqi yo'q ekan. Hammasi bir. Men skorotkani olishim kerak. Men bu yoqdan o'taman, bu yoqdan sakrayman. Oldik mana. Endi buni bosishimiz kerak bo'lar ekan. Buni-chi, buni ham bosib qo'yaylik-da. Yo'q, bu boshqachasi ekan. Voy. Ha, bu qimmat ekan-da, do'stlar. Kela qol, Robux, birga minamiz. Men qolib ketyapman-u. Nimani bosish kerak? Ketdikmi? Go, yurmayapti-ku bu. Ha, endi bo'ldi. Yaxshi. Nima, buni ustidan yurish kerakmikan? Ustidan yurish shartmikan, ha? Voy, voy, voy. Qayiqcham tushib ketdi-ku. Hoppa. Hop. Voy, voy, ketdi, ketdi do'stlar. Qayiqda biz sayr qilyapmizmi? Shunda? Ha, do'stlar, biz sayr qilyapmiz. Yo'limiz, oy, oy, tep ketdi, tep ketdi, tep ketdi. Pichoq kesib ketishiga oz qoldi. Voy, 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 voy. Voy, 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 lazerlarga ham tep ketmasam kerak. Hech nimaga tegmasdan o'tishim kerak bo'ladi. Hop, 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 hop. Wow, do'stlar, qayiqda ham suzishni bilar ekan, mana qobiliyatlarim ancha munchagina ekan, ha. Hop, oh no, tushib ketdim. Yo'q, do'stlar, endigina o'tgan edim, ha, axir. Hop, o'tib ketaman. Hop, o'tib ketaman. Yaxshi. O'tib ketmoqdaman, do'stlar. Lazer orasidan ham o'tib keta olaman. Mana o'tdim. Endi men bu yerdan o'tishim kerak. Voy, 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 hozir tepib ketar pichoq menga. Mana o'tib oldik. O'tib oldik, ketdik. Mana bu ustiga chiqib o'tib ketamiz. Wow, do'stlar. Ajoyib haydadim lekin. Hop, mana bu safar chiqib oldim. Ketdik endi. Endi chiqib oldik. Endi hop, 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 hop. O'tib tashlayapmiz, do'stlarjon. Hop, endi bu yoqqa sakraymiz. Endi-chi, endi bu yoqqa sakraymiz. Endi bu yoqqa ekan. Tushib ketishimga oz qoldi do'stlar. Buni bosishim kerak ekan. Nima, qayerdadir yo'l ochildimi endi shunda? Ha, yo'l ochildi do'stlar. Izimizga qaytamiz endi. Hop. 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 Yo'q, qayerda yo'l ochildi aytgancha? Vintilni burab kel. Yo'q, vintil bor, vintil. Dastakni, dastakni tort. Robux uka. Bor, dastakni tortib kel, Robux uka. Ha, tortib bo'lgan shekilli. Ketdik, ketdik, go, go, go. Yo'lni davom ettiramiz. Ketdik. Wow, haydab boramiz, haydab boramiz. Yaxshi. Yaxshi. Mana do'stlar. Qoyilmisizlar? Yo'limiz endi bu yoqqa ekan. Yana qayoqqa minamiz deb o'ylamagan edim do'stlar. Oh no. Spanish deyapti. No. No, no. Wow, yo, yo. Narvondan yiqilib tushyapmanmi do'stlar? Ketdik, ketdik, ketdik. Ha, mana buni o'yin deydilar. Do'stlar, mana biz o'tib oldik. Endichi? Robux ukamiz qolib ketdi-yu orqada. Men unga dastakni tort dedim, u tushunmabdi-de. Mayli. Yetib olar ha o'zi. Ketdi biza. A bo'pti, kutib turaman. Sizlarni vaqtlaring olmasligi uchun u kelgan vaqtini kesib tashlayman. Mana do'stlar, yetib keldi, ketdik endi. Birgalashib boramiz. Birga shu yergacha yetib keldikmi, oxirigacha ham birga boramiz. Axir yaxshi sherik bo'lgani yaxshi-da. Yarim yo'lda qolib ketmasa, sendan o'tib ketmasa, sendan ja qolib ketmasa, birga bir yursa yoningda. Yana nima kerak senga sherikdan, to'g'rimi? Bam, ochib tashladik eshiklarni. Bu yerda menejer xonasidamiz biz. Menejer xonasida. Bu kim? Talk. Bu bilan nimani gaplashamiz? What? Nima? Nima xohlaysan? Yo'qol bu yerdan deyaptimi? Bari Ola shunaqa. Bari, короче, bo'ldi. Gapni qisqa qildik. Ketdik, go. Nima deb desalaring, tushunmadim, tarjima qilib o'tirgim kelmadi. Usiz ham biz nima qilish kerakligini o'zimiz topib ola olamiz. Ketdik. Xo'p, tepaga chiqamiz. Endi tushib ketdik. Yaxshi, yaxshi o'tib oldik. Mana, mana Robux ukaginam. Hop, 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 hop. Yaxshi. Tuxumchani olamiz. Gultuvakka sakraymiz. Ventilyatorga o'tdik. Mana bu yerga keldik, buni ochamiz. A, do'stlar, faqatgina xodimlar kirishi mumkin ekan. Xodimlar libosi bo'ladi. Biz o'sha libosni kiydik, ketdik. Bo'ldi. Biz endi oshpazlarnikidaqa kiyindik. Endi kirgizadimi bu? Endi kirgizadi. Bo'ldi. Yaxshi do'stlar, oshpaz kiyimini kiyib olganim qaranglar. Bitta qarab qo'yinglar chiqani. O! O, ketdik. Go. Robuxga ham yarashibdi. Roblox deb yozib qo'ygan. Roblox. Hop. Endi nima? Liftdamiz biz. Liftdan tepaga ko'tarilmoqdamiz do'stlar. Do'stlar, manzilga yetguncha barcha kanallarimga obuna bo'lib qo'yishlaringni maslahat beraman. Chunki men barcha kanallarimga video qo'yib bormoqdaman. Eshik ochilaman deyapti do'stlar. Eshik ochilmoqda. Ochilish uchun nimadir bosish kerakdir, ha balki. Voy, tepaga chiqishimiz kerak ekan. Oppa. Voy. Qanaqa qilib chiqamiz endi tepaga? Voy. Voy, chiqolmayapmanmi? Oppa. Ana chiqdim. Endi chiqaman. Ana, ana chiqdim do'stlar. Endichi, endi qayoqqa yo'l? Endi bu yoqqa chiqamiz ekan. Ketdik. Endi bu yoqqa sakraymiz. Endi bu yoqqa chiqamiz. Do'stlar, biz liftda tepadamiz. Ya'ni biz yashirincha, yo'q, lift buzilib qoldi aytgancha, qizil svet yonib qoldi. Ko'rdinglarmi? Lift buzilib qoldi. Biz liftsiz ham chiqa olamiz manzilimizga deb o'ylayapmiz. Ketdik. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Ochildi mana endi. Xo'p, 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 xo'p. Bizni kutadi, biz kutmagan kunlar deydimi? Yo'q, nima derdi? Bizni kutar, biz kutgan kunlar deydimi? Shunaqa edi. Xo'p. Ikkalasi ham to'g'ri. Bilmasdan haqiqatni aytib qo'yibman desam. Mayli. Unisi ham, unisi ham bo'lishi mumkin. Ketdik, go. Yo, du du turum turum. Nimadir dumalab keladi. Mana pomidor dumalab kelyapti do'stlar. Yer ostidan lava shari dumalab keladi. Bu yerdan pomidor. Yo, yo'limiz bu yoqqamidi? Chekkaga o'tib olamiz. Jin ursin, bizni maydalab tashladi-yu pomidorchik. Mayli, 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 ketdik. Go, go. Voy, voy, bu yoqqa o'tib oladigan xona bor ekan. Xonaga kira olamiz. Ketdik. Yaxshi. Roblox ukaginam, yura qol, yura qol, yura qol. Pa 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 pam, bu yoqqa o'tib oldik mana. Hop, ketdik yana. Bo'ldi. Shu safar biz bu yoqqa o'tib olamiz. Mana, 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 mana do'stlar, reset tugmasi bor ekan. Biz bitta korobkani olamiz. Va buni qayoqqa qo'yishimiz kerak ekan korobkani? Mana buni ustiga qo'yamiz ekanmi? Keyinchi. O'ziga o'zi korobka nimaga kerak? Korobkani bu yoqqa qo'yishimiz kerak. Ha, to'ldim do'stlar. Bor, boshqa korobka olib kelaman. Mana drop qildim do'stlar. Qo'ydim. Endi chiqa olarmiz a tepaga? Yo'q, u yoqqa chiqishimiz shart emas ekan. Bo'lmasam buni nima keragi bor ekan bizga? Xo'p, a, bu yoqqa olib kelishim kerak ekan. Bilmabman. Mana do'stlar, bitta yana korobka bor ekan. U korobkani olamiz. Bu yoqqa o'tamiz, bu yoqqa kelamiz. Drop bosamiz. Hop. Hoppa, mana chiqib oldik. Ketdik, ketdik, ketdik. Go, go. Nahotki do'stlar, kuchugimni qutqarishga yaqin qolgan bo'lsam. Kuchugimni qutqaraman do'stlar. Mana men keldim. Qanisan, ayt. Oshpaz, sen bilan jang qilishga tayyorman. Zo'r, zo'r, zo'r. Yo'limiz tepaga ekan. Tepaga chiqamiz mana. Oy, oy, tuxumchani oldik, tuxumchani. Yo'limiz mana buni buraymiz ekan. Burab tashladik. Yana pastga tushdikmi biz? Tepaga chiqib birorta vintili burab kelishimiz kerak menimcha. Ha, ha, do'stlar, xuddi aytganimdek ekan. Mana o'chirdik. Vau, pastda oshpaz kutmoqda meni. Voy, yo'q, bu oshpazning rasmi ekan, meni qo'rqitish uchun qo'yib qo'ygan ekan. Men qo'rqmayman-ku rasmdan. Voy, qo'rqib ketdim-ku endi. Mana haqiqiy oshpaz, do'stlar. Mana, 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 mana. Mana, mana, mana. Oshpazjon, oshpazjon. Qara, lazerda, lazerlab kesib tashlamoqchi bo'lyapti. Voy, voy, voy. Voy. Mana, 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 mana. Oshpaz, men sizni yengaman. Men o'zim bu oshxonada shef повар bo'laman. O'zim shef oshpaz bo'laman, ko'rasiz. O'zimga men olimdagi Roblox degan ukamni yordamchi qilib olaman. Sizga o'xshab men uni qiynamayman. Mana, mana oshpazjon. Oppoq shlyapangizni qarang. Voy, hozir o'zimni jonim tugab qoladi. O, ozgina qolgandi, do'stlar, yo'q bo'lib ketishimga. Mana biz robot oshpazni yengib qo'ydik. Bizdagi mashina ham tayyor turibdi. Bu mashina kimniki ekan a? O'zimni mashinam ekan do'stlar. Wow. Go, yuramiz. Manzilga yetib kelibdi o'zi Roblox ukam. Endi men yetib kelsam bo'ldi. Qalay do'stlar, mashina zo'rmi? Oshpaz o'tda nima qilyapti? Oshpaz o'tda nima qilyapti? Oshpaz qayiqchi bo'lib ketibdi. Oshxonani menga bo'shatib berdi-da, chunki, ha. Mana do'stlar, g'olib bo'ldik. Hammaga ko'rib turganlaring uchun rahmat. Ketkazgan vaqtlaringga rozi bo'lasizlar. Xo'p, endi nima qilamiz? Endi. Xo'p, ventilni tortamiz.